tayyorlanadi. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi Surxondaryo viloyat kengashi tomonidan xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturiy ijrosini ta'minlash maqsadida tadbir tashkil etildi. Partiyadan saylangan mahalliy kengashlardagi deputatlik guruhlari viloyatning eng chekka hududlarida istiqomat qilayotgan aholining dardi va tashvishi, ularning muammolari, hududlarni rivojlantirish yuzasidan bildirilgan fikr-mulohazalarni o'rganib chiqishmoqda. Aholi murojaatlari bilan ishlashda yangicha tizimga o'tish maqsadida uyushtirilayotgan ushbu qabullarda fuqarolar tomonidan ko'tarilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy masalalar qisqa fursatda deputatlik guruhlari vakillari va mutasaddi tashkilot rahbarlari tomonidan atroflicha ko'rib chiqilib, ularga yechim topish borasidagi vazifalar belgilab olinyapti. Muloqotlardan maqsad ham odamlarni qiynayotgan muammolarni o'rganish, bartaraf etish, ya'ni inson manfaatini ta'minlashdan iboratdir. Partiya tomonidan viloyatning Termiz tumanida o'tkazilgan sayyor qabulda ham mazkur jihatlarga e'tibor qaratildi. Bizning mahallamizda ichimlik suvi muammo bo'lib kelmoqda edi. Shu muammoni bugun sayyor uchrashuvda biz hal qilib oldik. Endi 3-4 kun ichida bu masala hal bo'lishi aniqlik kiritildi. Xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak degan ezgu tamoyil asosidagi mazkur sayyor qabul davomida aholi tomonidan bank kreditlarini o'z vaqtida ajratilmasligidan bog'liq masalalar ham ko'tarildi. Uchrashuv davomida ijtimoiy soha va tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish kabi masalalar yuzasidan bo'lgan murojaatlar ijobiy hal etilishi uchun deputatlik guruhi vakillari tomonidan mutasaddi tashkilotlarga deputatlik so'rovlari jo'natish maqsadida yozib olindi. Yakunda fuqarolar tomonidan ko'tarilgan va yechimini kutayotgan barcha masalalarni zudlik bilan hal etish choralarini ko'rish yuzasidan tegishli vazifalar belgilandi.